Hammaga assalomu alaykum. Barcha DDD va mashmashalarga chek qo'yish uchun biz ko'rishdik. Voqea to'liq tushunarli bo'lishi uchun biroz oldinroqqa qaytamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bizni hozir vaqtimiz qisqa, o'shaning uchun qisqa qilgan holda hozir sizlarga o'sha bo'lgan vaziyatni tushuntirib beramiz. Tushunarliroq bo'lishi uchun. Tushunarli shunaqa. 25-martgacha Abbos mana oldimda bo'lgan, bizani munosabatlarimiz, hamma narsa, ish, hamma narsamiz hamma joy joyida bo'lgan. Biz 25 o'sha martga qadar mana bu hamma narsamiz, o'zimizni munosabatimiz haqida to'liq yaxshi bo'lgan, hech qanaqa tushunmovchilik, xafagarchilik, unaqa narsalar bo'lmagan bizda. Keyin Abbos 25-da ketgan vodiyga va manga 6-da kelishini ham aytib ketgan, to'yim bor deb o'sha yerda. Shu narsa, Abbos ketgandan keyin Shoir opam kelgan, ammam bilan, o'sha doktorlar bilan suhbat qilishgan. Xullas, menga xabar yetib kelishi bo'yicha Barchin opa bu holat uchun 50 ming dollar undirsa bo'ladi deb gap aytgan. Shunaqa tema bo'lgan, to'g'rimi? Ha, bu Yo'q, keyin hozir tema to'liq aytaman, shunaqa gap bo'lganmi? Bunaqa gap bo'lgan. Ha, keyin undan keyin manga shunaqa xabarlar yetib keldi-ku. Уже keyin o'sha holatdan sekin sizga man dilxiralik boshlanganda, mana shu holat qanaqa bo'lgan hozir aslida? Barchin, man o'sha holatda mani qornim nekroz bo'lgan, qornimni biz juda ko'p doktor vrachlarga yuborganmiz. O'shanda Barchin ham o'zini tanish vrachlari, Arabistondagi vrachlarga yuborgan. Yo Arabistondagi vrachlar u rasmni ko'rib, bu nekroz holati, bizni Arabistonda doktorlar xato qilib qo'yilgani uchun bizda bemorga nisbatan 50 ming dollar nima, o'sha nima deyiladi o'zbekchasiga, anaqa Ushebdi endi. Mana shunaqa to'lanadi deb aytilgan. Keyin u joyda Shoir opam bo'lgan, men bo'lganman и yonimda yotgan o'sha o'zimni jiyanim bilan singlim bo'lgan, o'sha meni xolamda. Bu Keyin gapga Shoir opa- qayerdan ishondim? Keyin Nihol opa keldilar-yu, уже men vodiydaman hali. Mashmashalar chiqishda boshladida, keyin Nihol opa kelgandan keyin Nihol opa doktorlardan pul so'ragan videosi yetib keldi menga, запись i. O'shandan keyin man keyin ikkalasini solishtirsangiz, o'zingiz ham tashqi ko'z sifatida mana shunaqa narsa gap eshitib turib, keyin birinchi, keyin uni запись ini eshitsangiz, bir-biriga to'g'ri kelyapti deb turib shubhalanasizmi? To'ppa to'g'ri. Hamma, любой odam shubhalanadi. O'shaning uchun, Abbos, man sizga bitta gap aytaman. Man hozir o'sha Barchin shu gapni aytgandan keyin bu yoqda Shoir opa aytgan, u Arabiston qonuni unaqa, bizni O'zbekiston qonunimiz boshqacha, bu narsa nimaligini bilmaymiz deb aytdik. Misol uchun, manga bitta ayol yuborgan video, audio запись da Abbos seni mana bunaqa dedi deyilgan, lekin xuddi shu so'zlarga Abbosga yuborganda u ayol Ko'kosh seni shunaqa dedi degan audiolar bir birimizga kelgan. Unga ham shu narsalar bo'lgan, lekin shaxsiy na mani yomonlaydigan audioyim bor, na Abbosniki yo'q hech qayerda. Shu biz birovlarni gapiga ishonib bir birimizga ishonib qolib, bir birimizga nisbatan yomon ko'rishlar, mana shu narsalar. Man bitta qornim bilanman, u mani yonimda yo'q. O'sha u mani 25-martgacha Abbos mani yonimda turgan, u paytda o'sha gematoma degan holatgacha doim yonimda bo'lgan. Undan keyin bilasizmi, mana bunaqa narsa bo'ldi. Man vodiyda yotibmanda, bitta narsani to'g'ri tushunishingizni so'rayman, xalqimiz ham to'g'ri tushunishini so'rayman. Oddiy inson sifatida yotibsizda, misol uchun sizni bitta bloger yomonlab chiqyapti, sizni sha'ningizga yomon gap gapirib chiqyaptida. U siz bilan tanish, misol uchun, u bloger siz bilan tanish. Man o'ylayapmanki, nahotki meni gapirtiryapti, shunga yomonlayapti deyapmanda. Keyin siz o'sha aytgan ayol borku, o'sha ayol menga keldida, Ko'kosh unga, u blogerga bir marta ham kelmadi, xabar olmadi deb aytgan. O'shaning uchun u seni yomonladi degan. Tushundingizmi? U sizni yoningizdagi ayol bo'lgan-ku, endi sizni oldingizda yurgan, men videolarda ko'rganmiz-ku. O'shandan keyin men to'laqonli ishonib turib, nahotki men o'zim partnyorim men shunchalik yomonlattirsa deb turib, sizdan qattiq jahlim chiqib, sizdan xafa bo'ldim. И keyin anavi siz intervyu berganimdan keyin xafa bo'libsiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Mana shu intervyu masalasini men sizga keltirib berdim. Intervyuni men hech qachon bermoqchi bo'lmaganman. Men hamiyatimga ham to'g'ri kelmaydi bu narsa. Intervyuni nima sababdan berdim? To'g'risi, men o'sha men haqimdagi yomon gap tarqab ketgandan keyin men o'zimni oqlash uchun, siz уже chetda qolib ketib qoldingiz. Men o'zimni oqlash uchun, men o'zi aslida unaqa emas-ku, nimaga yomonlatadi meni degan ma'noda. Keyin ular menga aytishdi, o'sha ayol aytdiki, agar sen dedi intervyu berib chiqsang, haqiqatni aytib chiqsang dedi, Jasmin seni oqlab chiqar ekan dedi. Aniqmi desam, aniq dedi. Keyin men intervyu berdim. A keyin biladigan bo'lsak, keyin man Jasminga aytdimda, Jasmin bilan yaqinda telefonlashganmiz, bu mavzuga qaytamiz. Jasmin shunaqa, sen meni oqlashing kerak edi, oqlamading, gapimga javob bermading desam, men hech qanaqa bunaqa demaganman deb. Bu ayol Jasminga ham biz haqimizda noto'g'ri ma'lumotlar berib, haqiqat deb, haqiqat bo'lmagan narsalar yetkazgan. Jasmin ham asl haqiqatni bilmay qolgan. Bizga o'xshab Jasmin ham bilmagan. Man Jasminga hech qachon na sizni, na boshqani, na kimdir odam, ana insonlarni birontasini yomonlayin deb aytmaganman. Jasmin ham olib turib, misol uchun, man yomonla desam, bittada chiqib turib yomonlab ketadigan holatda ham yo'q misolga. Lekin man mana xuddi shu tema, hozir o'sha bitta ayol sizga, manga noto'g'ri gapirgan, xuddi shunaqa Jasminga ham noto'g'ri gapirganda u tema. Albatta. Ha, lekin bitta narsaga man hozirgacha javob topolmayotganim, bu man bilan Shoir Otabekov haqidagi o'rtamizdagi narsa, bir baloni Jasmin gapirgani. История. Abbos aytdi deb gapirilgan. Bu gap qayerdan Jasminga yetib borgan, shuni man hali bilmayman. Ha, Jasmin bilan. Jasmin agar hozir gapimni tasdiqi, Jasmin u история ni 1 soatda, 2 soatda o'chirib yubordi. Nimaga? Sababi Jasmin bilan biz telefonda gaplashdik keyin. Уже man shu paytgacha hech qachon Jasmin bilan gaplashmaganman. O'sha informatsiya chiqqandan keyin haqiqatda men aytmaganman-ku u gapni. Bu narsa haqida xayolimga ham kelmagan narsa bo'lgani uchun, chunki qanaqa qilib ustoz san'atkor, bu yoqda siz partnyor bo'lib, man bu gapni aytishim umuman to'g'ri kelmaydi logikaga ham. Keyin man Jasmin bilan telefonda gaplashganimda, kim aytdi sizga bu gapni? Men aytdi deb. O'sha ayol aytdi dedi. Bo'ldi, o'sha ayolni uladik, telefon qilib uladikda, ulangandan keyin konferensiyada gaplashyapmiz. Men sizga qachon bu gapni aytdim dedim. Keyin bir marta man sizga aytdimku, sizni Jasminga ayttirgan, yomonlattirgan deb aytdi dedimku, o'sha paytda ko'rishganimizda. Man sizni yomonlattirgan deb. Ochiqcha aytaveraman, o'sha paytda Shoir opa bo'lgan, Shoir opa mani chunki iltimos qilib chaqirtirganman, siz guvoh sifatida turing deb. O'sha paytda oxirida qolib menga aytding dedi. Hey dedim, keyin oxirida emas, birinchi bo'lib Nihol opa ketgan. Birinchi bo'lib o'sha ayol ketgan. И keyin undan keyin Shoir opa ketganlar. Man, Rustam aka и Otabek aka jurnalist qolgan u yerda. Keyin mana shunaqa qolgan-ku, nima yolg'on gapiryapsan? I to'xta, to'xta, dedi. Rustam akaga aytgan ekansan dedi. Ho, to'xtab tur. Rustam akani ham ulaymiz dedim. Rustam akani ham konferensiyaga uladik. Keyin Rustam aka, man sizga qachon aytganman? Rustam aka, man umuman bu gapni aytmaganman. Keyin san ham menga aytmagansan dedi. Bu gapni misol uchun guvoh sifatida man Rustam aka, Otabek aka, Jasmina ham o'sha konferensiyada bo'lgan. Ular ham gapirishi mumkin. Man keltirib berdim bu gapni, man aytmagan, bu o'sha ayolni o'zini fitnasi bo'lganligini keltirib berdim. Demak, shu buni ham o'sha ayol qilgan. Xullas, hamma narsada hozir o'sha bitta ayol chiqib kelyapti o'rtani buzishga va yolg'on informatsiyalar yetkazib. Xullas, shu bir birimiz bilan tushunmovchiliklar, mana boshqa insonlar nima manfaatda, nima holda qilgan bilmayman, ish qilib shu narsa uchun o'rtamiz mana buzilgan. Bu kelmagan, man borishga imkonim bo'lmas darajada holda yotganman, shunaqa bo'ldi. Esingizda bo'lsa, Halima opa haqida man xalqimiz ham biladi, qo'shiq chiqarganmiz. O'sha paytda Shoir opam o'zi kelib, ustozlik qilib, bizga analizlar qilib, hamma yoqda o'rgatib turganlar. O'sha payt esingizda bo'lsa, ha, Shoir opa manga prodyuserlik qiling, ustozlik qiling, qo'shiqlar chiqarmoqchiman. Qo'shiq aytmoqchiman degansiz, Ha, u voqealarga ancha bo'lib ketib qoldi, to'g'rimi? Qanaqa qilib manga misol uchun yaxshilik qilgan odamni men shuncha tanib turib, bilib turib, shunaqa gap gapirishim mumkin? O'zingiz uchun ham qarang, o'ylang. Mani 15 yillik родной ham opam, ham ustozim. Man Shoir Otabekovani administratori bo'lib ishlaganman. Buni butun xalq, mani eskidan kuzatuvchilar ham, не только kuzatuvchilar, san'atkorlar ham hamma biladi. Hamma tadbirlarda, hamma joyda biz birga, man administratori va mani yaqin opam va man ularni yaqin singlisi bo'lib, shuncha yildan buyon oilaviy hammamizda bordi keldi bilan yurilgan inson bo'lganmiz. O'shanga bu gap so'zlar chiqqanda men вообще hayronman. Endi o'sha ayolga ham, kim nima chiqazgan har bitta insonga Alloh Olloh kifoya. bor, Allohga kifoya qilganmiz. Hech kimni yuzi shundoq qolib ketmaydi. Vaqt soati bor, hammani yuzi baribir ochiladi, haqiqat ochiladi. Shu narsani aytaman. Mana shu voqealardan keyin ota onamni oldida ham man juda yomon bo'lib qoldim. Siz ham to'g'ri tushuning, siz oldingizga to'g'ri kelolmaganim sababi mana shunaqa gaplar chiqib ketgandan keyin ota onam oldida yomon bo'lib qoldim. Vaziyatga yana ham oydinlik kiritish uchun opam keldilar mana. Assalomu alaykum hammaga. Ko'kosh kim? Ko'kosh 15 yilgi mani administratorim, shogirdim, singlim. Endi 15 yil ichida odam qarindoshdek bo'lib, yaqin bo'lib ketadi. Shuning uchun biz hozir hamma narsani gaplashib, kelishib, bildik nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan. Endi man ko'p gapirib o'tirmayman. Man o'zimni xulosamni o'zim uchun bildim. Shuning uchun shunaqa bo'xtonlar, shunaqa xunuk gaplar, judayam xunuk gap chiqdi, video bo'ldi. Man judayam jahlida edim, jahlim judayam, juda xunuk gap so'z chiqdi. Mayli, iloyim, kim gapirgan bo'lsa ham, kim shu narsani tarqatgan bo'lsa ham, hammasini o'zi vaqti soati kelib hamma narsani ko'rsatiladi. Man har doim yaxshilik tarafdoridaman. Hamma narsa chiroyli tugab, bir birimizni har doim shu uchun tushunmovchilik bo'lgan paytda shu bir birimiz bilan uzoqlashib, bir birimiz bilan bo'lgan shu o'rtadagi gap so'zlarni ishonmasdan o'zimiz ko'rishib gaplashib olganimizda shu narsalar bo'lmasdi deb o'ylayman. Shuning uchun endi bundan keyin shu gap so'zlar, bo'xtonlar bo'lsa ham, endi stop qilaylik, iltimos. Mana shunaqa gap so'zlarni hech qachon bo'lishini xohlamayman. Odam И xalqimizda ham уже nima deydi, как san'atkor sifatida aytyapman, уже judayam joniga ham tegib ketdi shu narsalar. Shoira Otabekova, siz 15 yil yaqiningizni oldida bo'lmadingiz degan kommentariyalar ham juda ko'p kelibdi. Shunga man oydinlik kiritmoqchiman. Shoira Otabekova mani yonimda bo'lgan, mani aynan shu holatim nekroz holatiligini Shoira opam o'zlarini vrachlari orqali menga bilib berganlar. O'shaning uchun shu aytmoqchiman. Undan keyingi holatlarda bo'xtonlar bo'lgan. Shoira Otabekova man kasal holimda yonimda bo'lgan. Undan keyingi bo'xtonlardan keyin biz uch kishi bir birimizga nisbatan har xil yomon xabarlar, noto'g'ri xabarlar yetib urushib, kelib, bir birimiz bilan gaplashmay ketdik. Gaplashmay ketildi. O'shaning uchun hammaga rahmat, sog' bo'linglar, omad.